Va alaykum assalom, Shamshoda. Raqam tanlaymiz. Qaysi raqamlar? Bizda 2, 4, 7, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15 raqamlari ochilmagan. Olti ham bor. 6 ham bor. Olti. 6. 2 daqiqa. Dorur rohat musulmonlari kitobida "Qanday ulug' adolat, qanday ulug' insoniyat va insof bu" deganda nima haqida aytilgan? Ulug' adolat, insoniyat va insof bu deb, adolat, insoniyat, insof bu deb, vijdon. Noto'g'ri. Boburnomada ta'rifi keltirilgan turunch qaysi meva? Nokmi? Turunch, turunch. Turunch. Turunch, turunch, mango. Nok bo'lishi. 1,5 daqiqa bor. Mango. Noto'g'ri. "U zamonlarda urush bor edi" asarida ular xuddi to'xtab qolmasligi uchun yoqilg'i quyib turilishi kerak bo'lgan motorlarga o'xshashadi, deya nimaga ta'rif berilgan? To'xtab qolmasligi uchun yoqilg'i quyish motorlarga o'xshashadi. Yoqilg'i quyib turilishi kerak bo'lgan motorlarga o'xshashadi. Muxbirlarmi? To'xtab qolmasligi uchun yoqilg'i. Bir daqiqa. Poyezd. Hmm? Muxbirlar. Nima? Poyezd. Noto'g'ri. Xurosonda ekanida sochini oldirib, boshiga xitmiy gulini bog'lab, ulkan bir darddan forig' bo'lgan alloma kim? Buxoriy. To'g'ri. Devoni lug'ati turkda "yig'ach qatlandi" degan ibora bor. Bu birikma qanday ma'noni bildiradi? Daraxt. Daraxt meva tugdi. To'g'ri. 40 ball. 30 sekund. Rahmat. Tugadi.